Aynı günlerde şu elektrik energiyası boyunca ihtimal tarmaqlarda türlü tüman fikirler bildirilirdi. Aynen şu 200 kilovat saatini belgilenmiş hakkıdır. Gelin şu hafta kutalı bu sengiz. Hazır ihtimal tarmaqlarda şu 200 kilovat saat belirilen limit bakılığı ekenler sarkıda cüdükü negatif fikirler var. Bu nesane alakı da yetişim gerek. Aslında bu limit emas, bu ijtimoiy himoya instrumentining ma'lum bir fuqarolarga, iste'molchilarga davlat tomonidan berilayotgan imtiyozi va ijtimoiy yordam deb qaralish kerak. Shu rakursdan qaralsak, masala osonlashadi va bu xususida aniq to'liq bir munosabatni bildirish uchun vakolatli organlar bor. Bu Vazirlar Mahkamasi huzuridagi idoralararo ta'lim komissiyasi va o'sha qolaversa Moliya va iqtisod vazirligi, energetika vazirligi bu masalalarga o'zining munosabatini bildirib, fuqarolarga tushuntirish olayapti. Shu o'rinda men bir narsani alohida qayd etishim kerak. O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari bu yuqori kuchlanishli liniyalar va stantsiyalarga xizmat ko'rsatuvchi tashkilot sifatida iste'molchilarga faqat elektr energiyani tejab, samarali foydalanishni tavsiya bergan bo'lamiz va shu o'rinda shu 200 kilovat soat elektr energiyasi limit bu kam degan masalaga o'z munosabatimni qisqacha aytib o'tsam, bu yuqorida aytilgandek ijtimoiy norma. Ijtimoiy norma degani ijtimoiy so'zini etimologiyasida yordam, imtiyoz degan ma'noni tushunib olishimiz kerak va bu o'sha davlat byudjetidan biz va siz to'laydigan soliqlardan yig'ilgan byudjetdan kompensatsiya qilinadigan qismi. Qolgan qismi bu elektr energiyani tannarxiga yaqin bo'lgan 900 so'm, aslida hozir 960 ming so'm atrofida elektr energiyani tannarxi. Bu yerda o'sha ishlab chiqarishdan tashqari uni transportirovka qilish, bu yerda texnologik sarflar, boshqa-boshqa xarajatlar hisoblanadi. Uni moliyachilarimiz, hisobchilarimiz yaxshi tushunadi. Elektr energiyani tannarxi kelib chiqadi. O'sha elektr energiyani tannarxiga yaqin bo'lgan 900 so'mdan to'lashni boshladik va hozir energiya resurslarini bozor iqtisodiyoti tamoyillariga o'tkazishni bir jarayonni bir bosqichiga o'tdik. Shuning uchun bu tushunilmagan ayrim fuqarolarimiz va iste'molchilardan bunga e'tirozlar bildirilyapti. O'ylaymizki, hukumat komissiyasi va tegishli organlar bunga aniq bir o'zlarining fikrlarini bildiradi.